Turibdilar, bahasi chiqdimi? 7 oldu bakalım. 7gacha chiqdilar, ha? Necha so'm qo'yibsiz yana bilan? Ana bolalar 8,5. Bo'g'oz o'xshaydi. Yo'q. Bo'g'oz necha so'm olinmas? Bular 5,5 bo'lsa. 5,5, ha? Necha so'm ekan bu? Yana bola? Urg'achimi? Arg'isining? 5 million, ha, bo'g'oz. Sarkancha so'm ekan? 23 yana bola. Necha so'm ekan bu? Bo'g'ozmi? Necha so'm ekan bu? 12. Erkakmi, urg'achmi? 1 million 200 ni erkak. Bulanchadan ekan bu? Oq qo'chqorlar. Qaysi? Oq qo'chqor ana. Ana bola u. Yana bola necha so'm bu? 8. Ismi? 91lik. Aytavering. 432 92 92. Telefon to'g'risida yana qo'chqor u, ha? Ava. Necha so'm bu? 5,5. 5,5 ekan abi enasini. Necha so'm ekan bu ena bola? Ana bola. 6,5. Yarim bolasi urg'achi, qo'chqor. Qo'chqor, birinchi tovush. Necha so'm bo'ldi bu ena bola? Ena bola bu. 6. Necha so'm bu? 5. Bolasi urg'achi o'xshaydi. 1 million 800. 1 million 800. 1,5ga bitadi. Necha so'm bu ketchingiz? Nechi 12? Qisirmi axir? 1 millionni bersang 1 millionga bitdi. Buncha so'm ekanmi qo'chqor? Ha? 3 million. 3 million 700 ga yana qo'chqor.